Musur çelagini ichiga balo bo'lmi, a? Men ana va. Gapirma, gapirishga haqqing yo'q sani. Yo'q, tushunmayman-da. Sasiga bersak, kal bo'lsa bersak, sen baribir musur kavlaysan. Oxirgi marta qachon yeganim, eslolmayman. Gapirma dedim men senga. O'zi buni yopdi, 2.5 million oylikka 5 kishini boqish. Chiqib ketsam ham rozi edim. Mang'allama. Oxirgi marta qani aytchi, qachon biron marta bitta sichqon ushlading? A? Gapiraveraymi? Gapir, qan? Ana o'sha sichqon musur paqirni ichiga aytdi. Ha?